Mani ko'rsa bo'ldi-da bular, mashalloh. Gözleri değdi gözüme, mest oldum, hallandım. İnanmadım hiç yüzüme. Emotsiyalar ko'rsam. Sevdalandım. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling, keling, keling. Do'ton to'g'ri. Charchamayapsizlarmi aka? Hammasini do'ton to'g'rilab bersin deyapti. Bo'ldi-da. Mana uni yashirib sekin cho'ntakka solamiz, mana uni cho'ntakka sekin. Yashiramiz tezda, apa ko'rmasinlar. Apa ko'rsa olib qo'yadi. Qo'yaman. Qo'yaman. Yashiring uni tezda yashiring. Siz qalaysiz? Sog'inmabsizmi? Mana men ketdim, xafa bo'ldim. 10 kun 15 kun kutib tursang ham BMW shouda o'tkazamiz. BMW shouda o'tkazib, xudo xolasa, men sizga o'zim bitta skuteri bilan birga подарка qilaman. Ya, yaxshi, Hani madalonni Ha, o'shanda. Ana, ana. nikon bilan ular. Shuni Ha, uchalali aylanib yuraverasizlar. Bo'ldi, rahmat. Gap yo'q, keling aka. Bo'ldi, Nikon bilan birga qo'yirsanlar ekan. Sog' bo'linglar. Duo qilib qo'ying, iloyim ishlarimiz o'ngidan kelsin. Ilohi omin. Ishlarimiz o'ndidan ketsin. G'umorjon ukami, ma shu o'ndidan ketsin. Xudo barakasini berur. Allohu akbar. Bo'pti aka, sog' bo'linglar. Apa? Akam pulni olib qo'yormang. Puli ko'p bo'lsin. Gözleri değdi gözüme, mest oldum, hallandım. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilamiz. Let's go. Sevdalandım, gözleri değdi gözüme, mest oldum, hallandım.